Barchaga salom, sizlar bilan Zahir Masharipov. Bugun biz sizlar bilan 2002-yilning Abitel Zla filmini qisqacha mazmunda ko'rib chiqamiz. Film suratga olinganiga ancha vaqt bo'lganiga qaramay, ushbu film hozirgi ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi filmlardan reytingi ancha baland hisoblanadi. Korporatsiya Umbrella kommersiyaviy kompaniya bo'lib, ular barchadan yashirin tarzda har xil viruslar ishlab ularni sinab ko'rishadi. Ularning maqsadi odam qiyofasidagi qurol yaratish edi. Ushbu ko'rayotgan lavhalarimizda kimdir laboratoriyadan virusni o'g'irlab, chiqayotgan joyida uni sindirib o'zi qochishga ulguradi. Singan virus havo almashish tizimi orqali laboratoriyaning barcha qismiga tarqaladi. Buni sezgan himoya tizimi darhol laboratoriyadan chiqadigan barcha eshiklarni yopib qo'yadi. Maqsad virus va virusga chalingan odamlar tashqariga chiqa olmasligi uchun va shu tariqa laboratoriyadagi barcha odamlar halok bo'lishadi. Film qahramoni bo'lgan Alice juda ham katta, xuddi kasrdek bo'lgan uyda uyg'onadi. Qiz o'zini juda g'alati his qiladi, nima bo'lganini eslashga harakat qiladi, ammo hech narsani eslay olmasdi. Uy ichida adashib yurgan Alice'ni politsiyachi Matt ismli yigit topib, unga ular shu yerda yashirinish kerak deydi. Ammo shu zahotiyoq uy ichiga bir guruh qutqaruv bo'linmasi kiradi va darhol Matt bilan Alice'ni qo'lga olishadi. Va ularni ham o'zlari bilan olib, uy ichidan laboratoriyaga boradigan joyga tushishadi. Hamma joyni ko'zdan kechirib, poyezddagi nosozliklarni tuzatib, unga o'tirishadi. Ko'p vaqt o'tmay, poyezd ichidan Spencer ismli odamni topishadi. Uni tekshirib, savol-javob qilishadi. Buni qarangki, ushbu odam ham xuddi Alice singari hech narsani eslay olmasdi. Demak, barcha guruh a'zolari Uli deb nomlangan joyga yetib kelishadi. Ushbu joy laboratoriyaga olib kiradigan birinchi eshik edi va ushbu laboratoriya Raccoon City shahrining juda chuqur yer ostida joylashgan ekan. Shu yerda nimalar bo'layotganini tushunmay turishgan Alice va Spencer komandirdan so'rashadi. Biz o'zi kimmiz? Sizlar kimsizlar? Nima uchun bu yerga keldik? Hammasini aytinglar deyishadi. Shunda komandir bor gaplarini ayta boshlaydi. Ma'lum bo'lishicha, Alice va Spencer ushbu laboratoriyaning himoyachilari ekan. Bundan tashqari ular er-xotin bo'lishgan. Ular shu kasrdek uyda yashab, laboratoriyaga kirib chiqish kodlarini himoyalashgan ekan. Laboratoriyada virus tarqalib, eshiklar yopilgandan so'ng, himoya tizimi ular yashaydigan uyga qanaqadir gaz moddasini yuborgan. Buning natijasida ular hushidan ketib, butkul xotiralarini yo'qotishgan. Qutqaruv guruhining maqsadi esa ushbu Krasnaya Kraleva deb nomlangan himoya tizimini qayta yuklash va bu yerda o'zi nima bo'lganiga aniqlik kiritish edi. Ammo himoya tizimini qayta yuklash uchun bir nechta to'siqlardan o'tib uning yuragiga yetib borish kerak edi. To'siqlar kutilmaganda sodir bo'lganligi sababli bir nechta guruh a'zolari juda achinarli holda o'lim topishadi. Bundan so'ng Alice va kompyuter ishlari bilan shug'ullanadigan Kaplan himoya tizimini o'chirishib uni qayta yuklashadi. Bu ishlari bilan ular endilikda barcha yopiq turgan eshiklarni ochishgan edi va ushbu eshiklar orqasidan hech kim kutmagan qonxo'r zombilar chiqib kelishadi. Otishma paytida zombilar guruhning yana bir nechta a'zolarini o'ldirishadi. Bu paytda Matt va Alice guruhdan ancha uzoqlab ketishadi va bir xonaga kirib, o'sha yerda gaplashib qolishadi. Matt Alice'ga aytishi bo'yicha tushunamizki, Matt shu yerda ishlagan opasi orqali T virusidan namuna olib, kompaniyaning sirlarini ochishni rejalashtirgan ekan. Ushbu virus juda ham xavfli bo'lib, uning g'ayrioddiy tarafi shundaki, u hatto o'lik odamlarni ham tiriltirib zombiga aylantira oladi. Bunga misol ularning ko'z oldilaridagi zombilar edi. Shu tariqa tirik qolganlar qaytadan himoya tizimi, ya'ni Krasnaya Kraleva yoniga qaytishib, undan maslahat so'rashadi. Himoya tizimi ularga zombilar haqida barcha ma'lumotlarni va ularni qanday tez o'ldirish mumkinligini ham aytadi. Shundan so'ng Alice bu virusga qarshi antivirus ham borligini va u laboratoriyalardan birida ekanini eslaydi. Bu antivirus hozirda ularga juda zarur edi. Chunki guruh a'zosi bo'lgan Rain ismli qizni zombilar tishlab olishgan edi. Ammo u yerga yetib borgach uni topa olishmaydi. Shu payt to'satdan Alice va Spencer barcha o'tmishlarini eslashadi. Ma'lum bo'lishicha, aynan Spencer shu virusni o'g'irlab, butun laboratoriyani zaharlagan ekan. Ozroq tortishishlardan so'ng Spencer barcha tirik qolganlarni shu xonaga qamab, o'zi qochib ketadi. Biroq buzoqning yugurgani somonxonagacha deganlaridek, uni yarim yo'lda Lizun deb atalgan maxluq yeb o'ldiradi. Shundan so'ng xona ichida qamalib yotganlarga himoya tizimi, ya'ni Krasnaya Kraleva bu yerdan chiqish imkonini berishini, ammo evaziga ular Rainni o'ldirishlari kerak bo'lishini aytadi. Chunki Rainni zombilar tishlaganda unga ham infeksiya yuqqan va tez orada u ham zombiga aylanardi.
Bechora qiz o'zi yerga o'tirgan holda Elisdan uni o'ldirishini so'raydi. Ammo Elis uni o'ldirish o'rniga himoya tizimi monitoriga bolta uradi. Ular turgan xonaning eshigi ochiladi. Eshikni tirik qolishga muvaffaq bo'lgan Kaplan ochgan edi. Keyin tirik qolganlar poyezdga chiqishadi. Elis Rain va Kaplanga antivirus yuboradi. Ammo Rainning o'zi ham juda yaxshi bilardi unga juda ham kech antivirus yuborilganini va Elisdan iltimos qiladi. Agar u zombiga aylanayotganini sezsa, darhol uni o'ldirishini. Endigina kutildik deb o'ylab turishganida birdan mahluq Lizun poyezdga hujumga o'tadi va darhol Kaplanni o'ldiradi. Ayni shu paytda Rain ham zombiga aylanadi, lekin baribir ham Met va Elis birgalikda ularni o'ldirishadi. Shundan so'ng ular o'z vaqtida laboratoriyadan chiqishadi va u yerga kirish eshiklari yopiladi. U ichiga yetib kelishgach, birdan Met yerga yiqiladi. Uni Lizun jarohatlagan edi va uning qo'li nimagadir aylanishni boshlaydi. Elis unga darhol antivirus yubormoqchi bo'ladi, ammo shu payt xonaga Umbrella olimlari kirib, Elisni qo'lga olishadi. Metni esa keyingi proyekt uchun olib ketishadi. Elis xushidan ketishidan oldin ular laboratoriya eshigini qaytadan ochib, u yerga yangi guruh yubormoqchi ekanlarini eshitadi. Maqsad esa u yerda nimalar bo'lganini bilish edi. Ozroq vaqt o'tgach, Elis bitta o'zi Rakun shahri kasalxonalarining birida o'ziga keladi va u tashqariga chiqishi bilan tushunib yetadiki, virus endilikda shaharga ham tarqalganini. Film shu tariqa o'z nihoyasiga yetadi. Albatta, bu birinchi qismi edi. Agar film sizlarga yoqqan bo'lsa va davomini olib chiqishimni xohlasangizlar, bu haqida kommentariyaga yozib qoldiring. Va albatta, videoni yaratish uchun ketkazgan vaqt va kuchimiz evaziga sizlardan faqatgina videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishingizni so'raymiz. Kelgusida sizlarga bundan-da sifatliroq videolar tayyorlashga kirishganmiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.